Shu Qodirxonam tugamadi. Ey. O'g'il bola. Ha? Katta klavish bor, beraymi? Bosib o'ynaysiz, ha? Ko'rsataymi? Ha? Mana. Ding. E, qulog'imni tagiga tirg'ilatasan, bor anaqa taraqlar. Popinjon. Ey, Popinjon. Qurtlar lezginka o'ynayaptimi ichkarida mana? Qilasiz, ha? Yo'q, yo'q. G'ichirlatma, sarindosh bermaydi. Bor yo'qol ayni oldiga kirib yo'q. O'g'il bola sizni jicha xafa qilib qo'yyapman. Ash xafa bo'lgan paytlaringiz uyga kirib jicha yig'lab olsangiz ham bo'ladi. Men roziman. Faqat bugun sizni o'zim ota bo'lib, o'zim kiyintirib kelmoqchiman. Nima deysiz? Rostdan? Ha. Bo'ldi. Faqat chapillamaysan, yur tez-tez. Ata, siz aylanib turing, men kiyim tanlab turaman. Mana oyoq kiyimlaringiz qanchadan? Barcha ko'rib turgan oyoq kiyimlaringiz narxi 99 ming so'mdan. Oyog'ing ko'tarib yur, vijit-vijit qilmasdan. Ukajonim, mana shalvarlar qanchadan? Do'konimizdagi barcha shim va shalvarlar narxi 99 ming so'mdan. E, bu ham tishini g'ichiratami? G'ichiratma, sabimni o'ynab. Brett Rose do'koniga mega aksiya e'lon qilganmiz. Barcha tovarlar 99 ming so'mdan. Voy malades, otangizga rahmat. Nima bunning tortyapsan? Narkomanmisan sen, bunning tortasan, a? Tinchlikmi uni uydagilar dunyoga keltirayotganda Nagasaki yo Xirosima dasaloyini o'tkazmaganmi? Aka, pulli ovozi asabingizni sal o'ynab qo'ymadim. Yo yo yo, pulni ovozi kimga yoqmaydi deysiz, ukajonim. Sani, sani, sani ovoz. Oh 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 oh. Oh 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 oh, to'xtang, men ham bitta sani, bitta sani.